keyin endi kelajakda buyuk deb aytolmayman. Ay 5600 mingdan ortga ham qaytolmayman. Ortga qaytsam bu pulga mashina olsam bo'lardi. Importni garnituradan 2 xona to'lardim. O'sha payt bo'lsa shu pul Toshkent qarab yinardim. Bu pulgacha Toshkentdan uy olsangan berardim. Lekin u payt qishloqda faqat paxta terardik. 5000 emas 500 ni tushimizda ko'rardik. Lekin o'sha 500ga zo'r yashasa bo'lardi. Gapirsa gapirmasak o'tdi ketdi u zaman. Endi tarixchi so'zlar kim durusi, kim yomon. Ko'p kutdim kelajakni. Endi mening o'zimda qabr kutib turibdi. Xorg'in yegi qattimda sabr tutib turibdi. Qarib bildim kelajak Allohdan buyuk emas. Bandasidan umidvor egamga suyuk emas. Buyuk davrni kutib umr o'tdi bir pasda. Mayli uni kutishga ne baram bor zapasda. Qo'limdagi shiorni topshiraman bir pasda. Bolam deyman bir ish bor. Senga navbati yetgan. O'zi menga bu ishni enam topshirib ketgan. Shu shiorni og'inda yoq-yoqqa jur deyman. Ko'z aynakli gapirsa ay innamayin tur deyman. Alam qilib ketsayam, tiq suyakka yetsayam, kattalarni gapirma, to'palanga chaqirma. Kimnidir so'kay desang, alaming to'kay desang, ana shu payt aydorni tarmoqlardan tavasan. Yo buranda artistni ko'zlab rosa so'kasan. Yulduz qari bo'lganda nilparga o'tasan. Kelajak kutish o'zi ota meros bo'lib qolgan. Kommunizmni kut deb Lenin bova dam solgan. Bizning paytda bor edi peteletka deygicha. Er xotinning qo'lida o'roq bilan cho'g'icha. Borar edik 5 yillab kommunizm tarafga. KPSSni burkab qilib qizil sharobga. Bolam momangda ishonch kuchli bo'lgan. El haqin jeganlarning qamalganini ko'rgan. Konfiskatsiya bo'lib uyi sotilganini ko'rgan. Ota enam ularning otilganini ko'rgan. Ishga kirishga u payt pora berish bo'lmagan. Boshliqlar ham yo'q edi, beytib ko'zi to'ymagan. Jomon boshliq bo'shasa boshqa ishga qo'ymagan. Biz tugul qaytib uni enasi ham ko'rmagan. Ajnabiylar jurtidan uylar olish bo'lmagan. Qo'sha-qo'sha qavatli uylar solish bo'lmagan. Maktabda bolalardan ma'lumlar pul tirmagan. O'quvchilar sinfga remontga pul bermagan. Bolalarning bariga yemlashlar tegin edi. Faqat shu oq oltinni qishgacha tergan edi. Chiqib paxta teraylik, mayda sinfdan boshlab. Plan to'lmasa ketmasdik paxta dolani tashlab. Hozirgi hukumatning bir ishiga besh ketdim. Bola degich doladan hammasi chiqib ketdi. O'sha paytam qishloqlar tappi tezak jag'ardik. Mashinada olib kelib qolsa gaz balondan olardik. O'sha paytam jigitlar Rossiyaga borardi. Ishga emas, armiyaga borib xizmat qilardi. Forma kiyib chiroyli soldat bo'lib kelardi. Ishonmaysan, o'rislar bizda uylar qurishgan. Qo'shni bo'lib lepushka yeb ancha yillar turishgan. O'sha paytlar davlatni hech kim yomon demagan. To'g'risi yomon degan uyga qaytib kelmagan. Shu paytam kelajak deb ertaklar to'qir edik. Bova, mama dashirib namozini o'qir edi. Qarib bildim bilgishdan. Bizlar qul bo'lgan ekan. O'ris bizni talagan, bizlar go'l bo'lgan ekan. Lekin qul bo'lgan otam har yil kurort boraydi. Ish joyida tegingga putepkalar olaydi. Qullar uchun davlatdan bepul uylar quraydi. Hokim o'zgargan bilan uy buzilmay turaydi. Hozir bizlar mustaqil, hech kim bizga gapirmas. Mol davlatni o'rislar Moskovlarga olib ketmas. Endi ozod bo'ldik biz. Terini shilib betdan mustaqil boylarimiz villalar olar chetdan. Bu davram o'tkinchi o'tib ketar bir pasta. Ko'rdik bir yektasi uyg'onishdi qapasda. Bilmay qoldim jigarim qay davrni maqtashdi. Aqli yetmas momangda qay zamonda olqashdi. Hozir shukr deb turay. Bir qarich tilimiz bor. Pensiyani mayda bersa bir sumka pulimiz bor. Faqat bolam zo'rlarning tirigini gapirma. Urug' oymog'i jegan iligini gapirma. O'zi hech kim gapirma, siyosat, yig'biyaqdi. Mama gapirib jegan sozlabgina tayaqdi. Mayli bolam, men o'lsam shiorni tashlab qo'yma. Ya qiynalib ketdim deb g'avg'oni boshlab qo'yma. 5-6 ming pul topsang, to'lovlarni to'lab tur. Jarimalar yo'qmi deb organdan ham so'rab tur.
Soliqlardan xavotir olmasang ham bo'ladi. Vaqti kelsa telefonga o'zi xabar keladi. Bolam xabarni olib, to'lovning barchasidan, ey kallangda ham tig'ib tur yagona darchasidan. Xafa bo'lma, topqaning ortmay qolsa to'lovdan. Hamma to'lab yuribdi, kaming bormi birovdan? Jarimani to'lay ber nullarga qaramay, davribdi bizarda keragida jaramay. Shuytib bolam bu elding ko'rib bilgani qolar. Rapida quloq bilan gapga to'ygani qolar. Qiynalsa ham vatanda dildan suygani qolar. Boylar bizdan dashirib keti kuygani qolar. Jo Bayden AQShning yangi prezidenti. Tramp esa mag'lubiyatni tan olmayapti. Asosiy ma'lumotlar. Jo Bayden AQShning yangi prezidentiga aylanadi, ammo Donald Tramp o'z mag'lubiyatini tan olmayapti, deb yozadi Meduza. Amerika ommaviy axborot vositalari Jo Baydenning g'alabasi haqida e'lon qildi. Eng yirik Amerika matbuotlari, ular orasida demokratlarni ham, respublikachilarni ham qo'llab-quvvatlaydiganlar bor. Demokratlar partiyasidan nomzod, sobiq vitse-prezident Barak Obama davridagi Jo Bayden Pensilvaniyada aksariyat ovozni qo'lga kiritganini e'lon qildi. Bu shtatdagi g'alaba Baydenga saylovchilar kollegiyasining 20 ta ovozini beradi. Bu esa unga prezident bo'lib saylanish uchun zarur bo'lgan 270 ta ovoz marrasidan o'zish imkoniyatini beradi. Byulletenlarni hisoblash Pensilvaniyada hali davom etmoqda. Yana taxminan 190 mingta byulletenni sanash qolgan. Ammo Amerika matbuotida Baydenni g'olib deb e'tirof etish uchun ma'lumot yetarli. Telekanallar va axborot agentliklari prognoz modellariga tayangan holda g'olibni e'lon qiladigan matematiklar va tahlilchilar jamoasini yollaydi. Hozir ularning fikricha Pensilvaniyada Tramp endi Baydendan o'zib keta olmaydi. Bundan avvalgi ko'plab saylovlar tajribalari ko'rsatishicha, prognozchilar jamoasi adashdi. Donald Tramp o'z mag'lubiyatini tan olmadi. Saylovlar yakunlarini Virginiyada golf o'ynab kutayotgan amaldagi AQSh prezidenti raqibining g'alabasini tan olmadi. Bu saylovlar yakunlanishiga hali ancha bor, deyiladi Trampning ommaviy axborot vositalari Baydenning g'alabasi haqida e'lon qilganidan keyin chiqarilgan bayonotida. Tramp va'da berishicha, uning shtabi 9-noyabr, dushanba kuniyoq sud jarayonlari boshlaydi. Amerika xalqi ovozlarning haqqoniy hisoblanishiga erishmagunicha men tinchimayman, deydi u. Jo Bayden g'alabasiga shubha qilmayapti. U Twitterda barcha amerikaliklar, shu jumladan unga ovoz bermaganlar uchun ham prezident bo'lishga va'da berdi. Unga keltirilgan hurmat uchun minnatdorlik bildirdi va ishonchni oqlashga va'da berdi. U ijtimoiy tarmoqlardagi statusini saylangan AQSh prezidenti deb o'zgartirdi. Jo Bayden ilk qutlovlarni qabul qilishni boshladi. Saylovlardagi g'alabasi bilan Bayden va bo'lg'usi vitse-prezident Kamala Harrisni ijtimoiy tarmoqlarda Buyuk Britaniya bosh vaziri Boris Jonson, Kanada bosh vaziri Justin Trudeau, Shotlandiya hukumati rahbari Nicola Sturgeon, London meri Sadiq Khan va dunyoning turli burchaklaridan boshqa siyosatchilar ham, masalan, Zimbabwe prezidenti Emmerson Mnangagwa tabrikladi. Saylovlarda kim g'olib bo'lganini aniqlash uchun qariyb 3 kecha kunduz kerak bo'ldi. Ovoz berish 3-noyabr kuni bo'lib o'tdi, ammo koronavirus pandemiyasi tufayli 2020-yilda juda ko'plab amerikaliklar saylov uchastkasiga kelmasdan pochta orqali ovoz berishga qaror qildi. Pochta orqali jo'natilgan byulletenlarni ko'rib chiqishga ko'proq vaqt ketadi. Baydenning g'alabasi yanada ishonchliroq bo'lishi mumkin. Hozircha Arizona, Nevada, Georgia, Shimoliy Karolina va Alyaska shtatlaridan yakuniy natijalar kelgani yo'q, faqat Alyaskada g'olibni oldindan aniq aytish mumkin. U yerda katta farq bilan Tramp yetakchilik qilmoqda. Shimoliy Karolinada ham u ustunlikka ega. Qolgan shtatlarning barchasida Bayden kichik ustunlikka ega bo'lib qolmoqda. Jo Bayden 77 yoshda, u Amerikaning eng keksa prezidentiga aylanadi. Shuningdek, AQShning ikkinchi katolik prezidenti bo'ladi. Jo Kennedy'dan keyingi. Bayden bir umr siyosat bilan shug'ullanib kelmoqda. U 30 yoshda senator bo'lgan. Bayden saylovchilar tomonidan berilgan ovozlar soni bo'yicha prezidentlikka nomzodlar orasida rekordchi. Ikkinchi o'rinda esa Donald Tramp. Shu saylovda u o'z ko'rsatkichlarini 2016-yildagiga nisbatan yaxshiladi. Kamala Harris AQSh tarixidagi birinchi ayol vitse-prezidentga aylanadi. Shuningdek, etnik va irqiy ozchilikdan chiqqan birinchi ham. Uning onasining kelib chiqishi hindistonlik, otasiniki yamaykalik. Sobiq ittifoq va Rossiyaga bir necha marta tashrif buyurgan Baydenni Putinga nisbatan keskin yo'nalish tarafdori deb hisoblashadi. Sinovlardan sal avvalroq u Rossiyani Amerika uchun asosiy xavf deb atagan edi. 2011 yil boshida Rossiya prezidenti lavozimini Dmitriy Medvedev egallab turgan vaqtda
Biden Rossiya muxolifatchilari bilan uchrashib, Putinning o'rnida bo'lganida 3-chi prezidentlik muddati uchun da'vogarlik qilmasligini aytgandi. Bir necha yildan keyin u Moskvaga o'sha tashrifi chog'ida Putinning o'zi bilan ko'rishib, uning ko'zlarida qalbini ko'ra olmaganini aytgandi. Bunga javoban Putin kulib yuborib, "Biz bir-birimizni tushunamiz" deganini aytib bergandi.